Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Biz ham Allohga shukr, mana yetib keldik, kecha kechqurun kutib oldi. Alloh rozi bo'lsin shu akamizdan ham. Shu Tojikistonlik akamiz Lakum degan joydan. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. Duo qilib turdilaringiz. Hozir biz Novosibir shaharini Krasniy prospekt degan metrosini oldida biz. Hozir shu stroykaga kelganmiz. Stroykada mana orqamda ko'rinib turgan bo'lsa, Anvar akamni kanaliga o'tsalaringiz, Oxunovtoda polni mana shu yerda stroykada ishlayotgan bolalardan har xil qanaqangi sharoit bo'lyapti, nima bo'lyapti, har xil savollarga javoblar olingan. Bu yerda nima deydi? Endi musofirda yurgan vatandoshlarimiz hammasi yaxshi biladi. Osmoshlar kelib o'tib olay. Musofirda ishlash oson emas. Qiyin. Nimagaki o'z yurtidan chekka joyda, boshqa joyda, begona joyda yurib, bola chaqa baqib yurish oson emas. Nimagaki men o'zim ham juda yaxshi bilaman, juda ko'p musofirchilikni boshimdan o'tkazganman. Shuning uchun Alloh o'z panohida asrasin hammalaringizni. Qor normalni yog'ibdi, lekin mana qor O'zbekistondan issiq joydan kelib, qorli -15-14 bo'lyapti. Joyga kelsangiz bir havo almashib, men shunaqa yengil o'zimni his qildim, obunachilar. Baribir sovuq havoda odam o'zini dadil his qiladi. Shuning uchun shunaqa bo'ldi shekilli, menga ham yoqdi. Novosibirga oldin bu 8-9 yil oldin bir kelgan edim ishim bilan. Hozir shu dam olgani, aylangani, sizlarni xabar olgani keldik, xudo xolasa. Mana shu Novosibir shahrida kimda kim ko'rib turgan bo'lsa, obunachilardan bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Anvar akam telefon nomerlarini aytib o'tdi kecha. Xudo xolasa shu stroykada ham ertaga yoki indinga chiroyli bir bazm uyushtiramiz, xudo xolasa. Shu o'tirib shu stroykada ishlayotgan shu 40 ta bola ishlayotgan hozir bugungi kunda shular bilan xudo xolasa bir chiroyli suhbat olib boramiz degan umidamiz. Mana hozir shaharni ko'rsataman sizlarga. Endi Novosibir shahridan boshqa yoqda ko'rayotgan obunachilarga. Shahar. Novosibir shahrida ishlayotgan obunachilar ham bor. Albatta, bu joyda men bilaman, mana shu metroda oldin yashaganman, yo hozir shu yerda ishlayapman, shu yerda yashayman, o'zim boshqa yerda ishlayman degan obunachilar ham bo'ladi. Xudo xolasa biz 10 kun shu yerda biz. Xudo xolasa qo'ldan kelganicha sizlarni ko'nglilarga bir iliqlik olib kirish maqsadida keldik. Bir shu yerda ham yaxshi, biz yaxshilik sari yo'lida biz, shuning uchun yaxshilik qilamiz degan umidda biz, xudo xolasa. Alloh kuch quvvat bersin hammalaringizga. Charchamanglar.